eksportga mo'ljallangan va import o'rnini bosadigan raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish tarmoqlar aro, shu jumladan kichik biznes va yirik korxonalar o'rtasida sanoat kooperatsiyasini mustahkamlash mamlakatimiz iqtisodiy taraqqiyotida muhim o'rin egallaydi. Shundan kelib chiqqan holda Samarqand viloyatida ham mahalliylashtirishni yanada kengaytirish borasida muayyan ishlar qilinmoqda. Aniq raqamlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Viloyatda 2020 yilda 22 ta korxonalarda mahalliylashtirish doirasida 327.1 milliard so'mlik 45 ta loyihalar amalga oshirilishi belgilangan. Joriy yilning yanvar-may oylarida esa 13 ta korxona tomonidan 60.6 milliard so'mlik 30 turdagi mahsulotlar ishlab chiqarilib, 16 million AQSh dollarlik mahsulot importi o'rni bosildi. Urgut erkin iqtisodiy hududining Pastarg'om tumandagi Do'stlik massivida faoliyatini olib borayotgan Maroqand Lit Invest mas'uliyati cheklangan jamiyati ham mahalliylashtirish darajasini yil sayin oshirib borayotgan quvvatlardan sanaladi. Dastlab 30 turdagi lit yoritgichlar ishlab chiqarishni boshlagan korxonada mahalliylashtirish dasturlarini amaliyotga keng tatbiq etish natijasida mahsulotlar turi bugunga kelib 100 turdan oshib ketdi. Mahalliylashtirish darajasi dastlab avval 30% tashkil etardi. Hozirgi kunda bizimizda xomashyo ishlab chiqarilayotganligi sababli lokalizatsiya darajasi hozirgi kunda 70% ni tashkil etadi. Asosan plastmas qismlari mahalliylashtirilgan, innovatsion mahsulotlar ham yaratilyapti. Quyosh batareyalarida ishlayotgan led yoritgich chiroqlari, u har tomonlama qulay. Mana bir yo'nalish ochildi bizda. Har xil elektr tarmoqlari uchun ishlatiladigan korobkalar, o'chirib yoqadigan moslamalar, elektr uzatgichlar ishlab chiqarilmoqda. 2019 yilda korxonada 64 nafar ishchi mehnat qilgan bo'lsa, hozirda ularning soni 113 nafarga yetdi. Mazkur korxonada mahalliylashtirish darajasini import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish hajmini oshirish maqsadida 2 million 900 ming AQSh dollarga teng bo'lgan loyihaga ko'ra zamonaviy uskunalar keltirilib, avvallari xorijdan keltiriladigan led yoritgichlarining butlovchi qismlari shu yerda tayyorlana boshlandi. Mahalliylashtirish dasturi asosida joriy yilning yanvar-may oylarida korxonada 1.1 milliard so'mlik bir necha turdagi kam cho'lg'amli led yoritgichlar ishlab chiqarildi. Mana shu mahsulotimiz, bu biz mana bu tayyor holatda Xitoydan olib kelib ishlab chiqarish yo'lga qo'ygandik. Mana hozir ko'rishlaring mumkin, mana biz mana shuni 80% qismini o'zimizda mahalliylashtirish dasturi asosida o'zimizda yangi qurilgan seximizda ishlab chiqaryapmiz. Mahalliylashtirganda mana shu mahsulotimiz tan narxi 70%ga arzon bo'ldi. Bundan tashqari korxonamizda mana yangi qoliplarimiz kelgan, bu qoliplarimiz asosida 100dan ortiq yarim tayyor mahsulot, butlovchi buyumlar, led yoritgich chiroqlarini, butlovchi buyumlarni ishlab chiqaramiz. Mahalliylashtirish doirasida amalga oshirilayotgan ishlarni tumandagi mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklidagi O'z biokombinat O'zbekiston Buyuk Britaniya qo'shma korxonasi misolida davom ettiramiz. 150 nafar ishchilar mehnat qilayotgan mazkur ishlab chiqarish quvvatida bir yilda xalqaro standartlar talablariga mos biologik va veterinariya uchun zarur bo'lgan 62 turdagi preparatlar tayyorlanmoqda. Korxonada importni qisqartirish, mahalliylashtirishni kengaytirishga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Gilmentol oralni preparat, gilmentab tabletka, oksitotsiklin injeksion preparatlar ustida ish olib bormoqdamiz. Hozirgi kunda eksportimiz Afg'oniston, Ozarbayjon, Tojikiston davlatlariga bo'lmoqda. Har ikkala korxona ham O'zbekistonda ishlab chiqarilgan yorlig'i ostida o'z mahsulotlarini xorij bozorlariga yetkazib bermoqda. Bu esa mamlakatimiz nufuzini jahon bozorida oshirishga ham xizmat qilmoqda.